Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehla illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne idâ şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Aziz kadırdarlar, hurmatli aka uka opa singillar, bugun Ramazon oyining oxirgi kunida 30-chi kun ro'zasini tutishlik bilan Ramazonni yakunlayapmiz. Va men ziyorat uchun qishloqqa yo'l oldim. Toshkentdan chiqib ketyapmiz, mana hozir uydan chiqdik. Bismillah tavakkal ta'alloh deb yo'lga tushdik. Ramazon kunini oxirgi kunida ba'zi asarlarda rivoyatlar kelgan, ba'zi asarlarda kelishicha Ramazonning oxirgi kuni asr namozidan keyin nima duo qilinsa ijobat bo'lishi to'g'risida asarlar bor va undan tashqari tajribalar bor. Va yana ba'zi rivoyatlarda Ramazon sharifning oxirgi kunini asridan keyin toshomgacha Ramazon bo'yi ozod qilingan, jahannamdan ozod qilinganlar sonicha ozod qilinadi. Alloh taolo bizni jahannamdan ozod bo'lganlar safida qilsin. Inshaalloh robbil alamin. Bu kirib kelayotgan Eid al-Fitr barchamizga muborak bo'lsin. Ba'zilar Arafa kuni degan narsa hozir ham bo'ladimi deb so'rashyapti. Ajoyib odamlar hamma narsani so'raydigan davrga keldik. Arafa to'g'ri qurbonlikdagi, ya'ni qurbonlik bayramidan bir kun oldin Arafotda turishgani uchun Arafa kuni deyilgan. Hozir endi bu Arafa emas-ku deyishadi. Biz o'zbekchasiga Arafa deyapmiz-da. O'zbekchasiga Arafa, ya'ni bayramning arafasidamiz. Bayram arafasida turibmiz. Shu ma'noda bugun Arafa. Ikki ro'zamiz, alhamdulillah, oxirgi ro'za. Bu ro'zadan mana kirgani ham bir bo'ldi, chiqib ketayotgani ham bir. Tutgani ham tutdi, tutmagani ham o'tdi. Alloh taolo tutmaganlarga insof, tavfiq, ro'zaning fazlini tushunadigan izon tushuncha versin. Tutganlarga ulkan ajr, mukofot va kelasi Ramazonga yana qaytadan bizlarni yetkazsin. Barchaga bu oyni qabuliyatini duo qilamiz. Hayit namozi to'g'risida tarixda ko'rilmagan ish bo'lyapti. Ba'zi o'rinlarda bu masalasini ko'rilgan, faqat shunga qiyos qilinadi. Ya'ni Hayit namozini o'qiy olmay qolgan odam imom bilan birga o'qiy olmay qolsa nima qiladi degan masalada Hayit haqida turli xil fatvolar, masalalar aylanyapti. Biz O'zbekistondagi musulmonlar bu masalaga ixtilof qilmaydigan tushunchaga ega bo'ldik. Alhamdulillahi robbil alamin. Hayit namozi vojib edi, imom bilan birga o'qilsa. Shartlar kerak edi, juma'ning shartlari topilganidek. Topilishi kerak edi. O'sha shartlar topilmasa, o'rniga duho namozini o'qib qo'yamiz. Xo'p. Toshkentda hayot qaynayapti. Toshkentga kirish ba'zi joylardan bekitilmiş, ya'ni mish-mish bu. Sirdaryodan bir birodarimiz kelyapti, to'xtatib qo'yishib kirmadi, kira olmadi bugun. Lekin Toshkentdan chiqib ketish bemalol bo'lsa kerak. Lekin shaharda hamma do'kon ochuribdi. Kiyimlarni talamash qilib olishyapti. Ertaga bayram, bayramga go'zal kiyimlarni kiyish sunnati soqit bo'lmaydi. Bayramga aloqador ertaga Eid namozini o'qishimiz soqit xolos, lekin bayramga tegishli barcha amallar sobit turibdi. O'sha kechqurun g'usl qilish, yangi kiyimlar, yangi bo'lmasa yuvilgan kiyimlar, xushbo'yliklar sepish, tirnoqlarni olish,
o'ziga chiroyli qarash, yoshlarni, bolalarni, go'daklarni bayram bilan xushnud qilish, ularga bayramlik berish, bir-birlarimizni tabriklash, sahobalardan, salaflardan taqabbalallohu minna va minkum va solihul amal asarda kelgan. Alloh taolo qabul qilsin bizdan va sizlardan va solih amallarni ham qabul qilsin. Tariqasida shunaqa rivoyatlar bor. Barcha bayramni ko'tarinki kayfiyatda o'tishlik barchamizga nasib qilsin. Tushkunlikka tushmaymiz. Bu safar bo'lsa bo'lmadi. Endi kelasi safar inshaalloh Eidni birgalikda o'qiymiz. Xo'p, Toshkentdan chiqquncha bir suhbatlashib ketay dedim. Dolzarb savollar bo'lsa gaplashamiz. Nima savollar bor? G'alati savollar bo'lyapti deyapti. G'alati savollar o'tib ketdi shekilli deb. Hozir u bu narsa bo'lsa jannatga tushasizmi? Dahshat savol. Bu savolni bergan aqlni anaqa qilish kerak. Antikvar aqllar bor ekanda shunaqa. Hozir bo'lsang jannatga tushasizmi? Yo, endi mayli buni ham jakalaka qiladigan emas-da. Agar Ramazon-i Sharifni Alloh subhanahu va taolo qabul qilgan bo'lsa, onadan tug'ilgandek chiqqanligini va'da qiladi Alloh taolo. Inshaalloh umidimiz bor. Hozir o'lib qolsak umidimiz katta. Alloh subhanahu va taoloni jannatidan. Qo'rqinchimiz ham bor, albatta. Musulmon odam qo'rqinch va umid o'rtasida bo'ladi. Arafa kuni to'g'risida batafsil. Batafsil Arafa degani hayitdan oldingi kun degani. Tamam, bo'ldi. Namanganga inshaalloh boraman. He economics haqida gapiring. He economics. Nima ekan bilmadim. The economist bo'lsa bilmadim onisi. Xo'p. Dunyo bo'yicha fatvolar turli xil bo'ldi, to'g'ri. Misrda har kim o'zini uyida Eid namozini o'qisin deyildi. O'sha xutba bo'lmaydi deyishdi. O'sha xutba bo'lmasligi nima bilasizlarmi? Aslida o'sha zuhor namozi o'sha asli. 2 rakat deyishyapti, bizda 4 rakat farqi bor. Biz ham xuddi Eid namozini o'rniga zuhor namozini o'qiymiz, tamam. No problem. Arafa va kelayotgan hayit muborak bo'lsin. Salaflar bayramni bayram kayfiyatida o'tkazish ajr savobli ekanliklariga katta ahamiyat berishardi. Bu bayram juda ulug' bayram. Ramazon-i Sharifda onadan tug'ilgandek chiqishlik va'dasi bor, o'sha va'daga ko'ra bayram qilinadi. Bayram muborak bo'lsin barchamizga. Navoiyga kelganmiz debdilar. Navoiyga borganman. Navoiyga 69-chi zonaga bir kishini ziyoratiga borganman. Keyin Nurotaga chiqqanman. Nurotadagi bu chashmani ziyorat qilganmiz, ya'ni ko'rganmiz. Baliqlarni ko'rganmiz. O'rta bitta Eshon bova bor edilar. Kirsak Toshkentga ketib qolgan ekanlar. O'g'illarini ziyorat qildik keyin. O'g'illar qamchini ko'tarib sop qoldilar, taqillatib. Men qochib oldim, o'rtoqlarim urdi lekin. Dam solar ekan qamchi bilan. Xo'p, Ramazon mana bugun inshaalloh oxirgisi. Kechqurun taroviq o'qimaymiz biz endi, ertalab bomdod, keyin duho namozi o'qiymiz. Bomdoddan keyin shirinlik yeyish kerak, sunnat. Shirinlikki xurmo bo'lsa xurmo yeng. Magiz bo'lsa magiz, asal bo'lsa asal yeng. Sunnat, ya'ni ro'zadan chiqqanimizni bildirish. Keyin ertaga bayram, indindan ertani o'tkazib, ertadan keyin Shavvol. Esnayapman. Ish qilib sizlar bilan gaplashib ketsam yaxshi uxlab qolmayman.
Şavval ayını 6 gün roza tutuşumuz gerek. Dostlar, esten çıkmasın. Hamamız birbirimizge esten tutturaylık. 6 gün roza tutsak, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih rivayet hadis var. Kim 30 gün roza tutsa, ortadan Şavval'da 6 gün ergeştirse, dehir roza tutgan bo'ladi. Yani yıl boyu roza tutganlik savabını oladı. Şun için Şavval'da bir itibar kaldırmasligimiz gerek. Golden Wing'de torta satışı yetti. Bayramda tortlak satış gerek yapacak. Doğru. Yangi yılda soruşa uğradı. Yangi yılda tort kısayıp oladı mı dedi. Ayit bayramlarda tort kırıyorlar. Zoom oladı mı diye yaptılar. Zoom bulsa gerek inşallah. Kompüterlerimi av aldım. Bu Zoom'da bitti ne kadar var yani. Kartanı aktivleştirip koysayız, her ay o kartadan avtomatik çizgi geçerken. Kullu. Yani bir ayda toladık, üniversalge, şöyle profesyonelge, biznes paket. İnşallah, imkan topken zaten Zoom'da yine sohbetle kalırız. Angren demez, Toşken'de mi? Toşken'den bana çıkıp gidiyip ben. Hazır tahtanı aldı demem ben. On kolumda Tata, çap kolumda Sultan Saray. Afzal ülkemiz bitti açıp yürüzgen, hazır karantin Berk. Namangan'da ne çekim bolasız? Bilmedi mi indi? Oraylıkçı vatanını ziyaret kılamız birinci. Kışlağda utkazamız hayatını. Kiyin ondan kiyin inşallah. Rica asası da. Estağfirullah. Safarlar düştüremiz. Namangan kızıl zona diye işe tuğdu. Kırgız adı mı yok mu? Geçen Akman Han'dan sorarsak yolu var dedi. Peri var bir kilip kalkanda hoca bayat kendi diyor. Peri var bir. Ha bir. Oturun kapıya abonaman de ben canım taksisli. Bizde yol tapıla değil de ay. Namangan'da ne çok abonaman bilmiyim ben. Hop. Dahrilerden o şey bitti Azimbek de gene. Haliyem uzge kele olmasından alcırap valcırap yürüptü. Azimbek de gene. Kogalları cüda çıralıyım muamela kılıç yaptım ben bilen. Yani insaf dairesi de tırışıptı hazır. Hop. Başkanım ha, sohbetleşemiz. On kolumda efendi. Estağfirullah ve etubu ileyh. Yaman iyisinleşti diyor. Kinle kırdım değil mi ben gel? Estağfirullah. Buna desem var, bazıda kinle barakken de görmezsin. Kinle yok. Kemperle sizden bu nasıl alış için külge piyazı yapıştırıp beyninizde uğradı. Buna demez. Kinle bunda yok. Hop. Barçamızga hayit mübarek bolsun birodarlar. Juda ko'pchilik bu bayramni shukuhini bir-birimizga ulashaylik. Alloh taolo kelasi bayramga, xususan Qurbon hayitidagi xursandchiliklarga bizlarni yetkazsin. Qurbon hayitini jamoat bilan o'qish baxtiga musharraf bo'laylik. Qo'ylar soyaylik, buqalar soyaylik, xayriyalar qilaylik. O'sha kunlarga salomon yetishimiz Alloh nasib qilsin. Kayfiyatni tushirmaymiz. Go'zal kayfiyatni bir-birimizga ulashamiz. Haq subhanahu va taoloning roziligi qayerda bo'lsa, Alloh taolo bizni o'sha joyda qoyim, haqda sobit, qalbimizni ixlosda mukammal qilsin. Zuhoga azon aytilmaydi. Zuhoga azon aytilmaydi. Montajchiga ish chiqardingiz deyapti Akmalxon. Bu bechalarni ham boqib yuribmiz endi, nima qilaylik endi. Burxonni shu yerdamisan? U Burxon edi. Roza tut deymi bu? Roza tut. Ya'ni musulmonlarning ichida roza tutsan ham endi baribir
seni qilayotgan ishingdan ochlik, bedorlikdan boshqa narsa yo'q bo'lsa kerak ahvolingda. Nu tut, bu yil bo'lmasa yana yilga inshaalloh fayzini topasan. Bu yil enayni yig'latib o'tding. Rahmim keladi shu Burxoniddin degan trollga. 4 soat suhbat qilsam, 4 soat mana shunday qilib eshitadi, mana shunday qilib. Meni yomon ko'radi. 4 soat suhbatimni eshitishlik azobiga dunyoni o'zida yo'liqqa. Bundan og'ir azob bo'lmasa kerak. Hozir o'ylab o'zim qo'rqib ketdim. Burxoniddin agar 10 minut suhbat qilsa, eshitolmayman men masalan, nima? Masalan, haqni gapirsa gap yo'q-da, lekin buni hali u har turli shariatga xilof ishlarini ko'rib qanaqa eshitib o'tiradi deyman-da. 4 soat eshitadi. 4 soatning ichida qayerida shu ozgina montajga imkon tug'ilsa, o'shani olib montaj qiladi. Men demoqchi bo'lganim, shunga oylik olib yashayapti bechoralar, undan bola baqish kerak. Battar bo'l. Bu kuningdan o'lganing yaxshi deyman, o'lsang bu azoblarni kim tortadi, to'g'rimi Burxoniddin? Hozir azob tortib turamiz shu bizning suhbatimizni eshitish azobiga. Haqli bo'lib turaver. O'lib kelsang qutulib ketasan bu montajlardan. Xo'p, bayram shukuhi. Bayram shukuhini tushirmaymiz. Ahli bid'atlarga shunaqangi vaziyatlarda asliyatni bildirib qo'yish kerak. Barchamizni hidoyatda bardavom qilsin. Qadrdonlar, sizlar bilan xayrli. Mana Toshkentdan chiqib ketish arafasidamiz. Bayramlarni yaxshi o'tkazinglar. Tomimizdan barcha qadrdonlarni tabriklab qo'yinglar. Bemorlarga Alloh subhanahu va taolo shifo bersin. Qarzdorlarga najot bersin. Safarda yurgan birodarlarimiz safarlari g'animat, xayriyat bilan yakun topib, ahllariga salomat qaytib kelishlarini Alloh taolo nasib qilsin. Yurtimiz va boshqa dunyo musulmonlariga o'zi Alloh taolo katta-katta zafarlar, najotlar bersin. Bo'layotgan imtihonlardan eson-omon chiqib olishimizni Alloh taolo nasib qilsin. O'yin o'ynayotgan, bilgeytsga o'xshagan turli xil o'sha paganistlar, globalistlarni xila makr nayranglarini o'zlariga qarshi Haq taolo ishlatsin. Makr qilgan makrlariga o'zlarini tushursin. Biz islom ummatini g'ayru maftullardan bo'lishimizni nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk va natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي